qurbon hayiti arafasida maymana qoramol bozori har qachonkidan ham gavjum. Katta kichik mollarni sotuvchilar ham ko'p, xaridorlar ham. Bu qancha ekanlar? Xaridorning e'tiborini jalb etish uchun mollarni fishan qilganlarini ham uchratasiz. Avvallari yirik qora mollarni asosan qassob va jalloblar olishardi. Oxirgi vaqtlarda aholi o'zlari xarid qilib, qurbonlik qilayotganlarini kuzatish mumkin. Keldi birodar, bugun keldi masalan 30 ming, 40 ming, 50 ming ne bor ekan. Mol bor ekan 10 ming, 8 ming rupa qo'y bor ekan. Shu pullardancha bir yinay olibman. Bozor buni qimmatini munosib qilib oling, rozi qiling egasini. 1-2 nafar men sharik bo'lib olibman. 25 ming movangina arzongina kichkinagina olibman. O'tgan yillarda qurbon hayitiga oz muddat qolganda chorvalar narxi biroz qimmatlashardi. Ammo bu yil narxlar 2 barobarga hatto undan ham ko'proq ko'tarilgan. Hozirda chorvo narxi qimmatlashganiga talab ortgani va o'tgan yillar moldorlar qurg'oqchilik sabab ko'p sondagi mollarning yo'qotganlari sabab deyilmoqda. Biltir xushqonlik keldik, tamom qo'y mol ushaqlar xorij nimalarga ketdi Kobulda, masalan, viloyatlarga. Bu yil kamchiroq maydonlar bo'libdi, mol semiz. Qomardim qimmat olib tarzon sotmaydi noqa. Mana shunda qabla bo'y noqa qassob bechoralar ham oladi dodaylab. Mazasi yo'q qassoblarni 5-6 oydan beri mazasi yo'q. Bozor vaziyatidan moldor va jallob qisman xursand. Ammo ko'pchilik qurbonlik qiladiganlar rozi emas. Lekin shunga qaramay, ayrimlar narx qimmat bo'lsa ham, musulmonlar qurbonlik qilishi shart deyishadi. Mol fazli xudo iloyi shukr qimmatroq ekan. Agar qimmat bo'lsa, mardum zaruriyatini oladi. Ha, majburduki qurbonlik iliga bir qalla keladi. Har yilda ku, har roz har oy ku kelmaydi. Maqsad muroat bo'lsa ku yaxshidu, bo'lmasa ham mardum qurbiga qarab lomohol nomit qilmaydi o'zini. Islomda qudrati yetganlar qurbonlik qilishlari farz ko'riladi. Ammo qudrati yetmagan qatlam ham bu ishni bajarishdan qolishmaslikka harakat qiladi. O'zi ishsiz va o'g'li aroba surish bilan qiynalib ro'zgori o'tayotgan bir shaxs mol olgani bozorga kelgan. Ammo narxlar qimmatligi uni bu qarordan voz kechishga majbur qilgan. Tanga bir qo'ydi 15 ming dedi o'rga. Topolmadi, berga keldi, anday qo'zini to'larming. Anday qo'zini aytib u qurbonlik bo'lmaydi. Bizani ilojimiz yetmaydi. Aralati bokki bir vaqtki zamondan qolibdi. Xudovonning amri farzi kelgan bizlarni musulmonlarni ustiga. Bizlar shu qurbonlikni ola olmadi. Endi bilmayman qanday qilsak, olgida hisobkida yozibmiz ham yo'qdi. Qurbon hayit kunlarida Afg'onistonda qurbonlik qila olmagan ko'plab oilalarga qurbonlik qilganlar va xayriya tashkilotlari qurbonlik go'shti tarqatadilar. Ammo shu bilan birga boshqalarning qo'liga qarab qolmaslik uchun qarz ko'tarib qurbonlik qilayotgan oilalar ham kam emas. Shafi Begog'li, BBC, Kobul.